Madorim yo'q shu bugunda, bori yo'g'i mana shu xonalarim абсолютный бардак. Вот так kechagina qilingan уборка lar qilindimi просто так, to'zib ketdi darrov. Yana nima man har gal bitta gapingizni eshitib yashadim-ku man ahmoq. Sizni gapingiz mana bundoq: "Kelin, endi iltimos, uylarga qarang, sal tozalab turing". Qani endi shu gaplaringizda agarda bo'lganida ayni haqiqat, o'zingiz yanada o'ylab ko'ring, ish qilmasam bo'larmidi shu darajada to'la uyimizdagi мусор chelak? Qani haqiqat? Qani o'sha tandir, o'choqlar, idish tovoqlar? Bir birimizga nisbatan yuzlarimizda uyiladi faqat qoshu qovoqlar. Bo'ldi, yetar, ortig'ini gapirmadim. Qisqasini aytganda, kelinlarga ming rahmat. Qo'llarim shirin.